Ishdan charchab kelganda Soyasida yotmasang, Yorug' kundan ne foyda? Uyingga qadam bosmasa, Bu umrda qiziq ne? Sho'xlik qilib quvnab yurmasa. Boylik yig'gandan ne foyda, ortingdan zurriyot qolmasa? Tun uyqungni bo'lgan go'dakdan qo'ling tolmasa. Er yigitdan ne foyda, qo'liga qurol olmasa? Yorini va yaqinlarini dushmandan saqlab qolmasa. Otali o'g'ildan ne foyda, duoli so'zni uqmasa? Aroq ichib mast bo'lib, kattalarni o'rnak tutmasa. Baland qasr qurganing ne foyda, ichida halovat bo'lmasa? Dasturxon yozganing ne foyda, Do'stlaring kelib to'lmasa. 1000 yil yashaganing ne foyda, Bir yaxshi noming qolmasa. Otning chopganidan ne foyda, Marra chizig'iga yetmasa. Suxanli tildan ne foyda, Haqiqatni aytmasa. Mardu maydondan ne foyda, Lafzidan yigit qaytmasa. Bilimli boshdan ne foyda, Elingga foydang tegmasa. Mag'rur turganing ne foyda, Ota onang oldida bosh egmasa. Qarindoshdan ne foyda, Og'ir kunda xabar olmasa. Qo'shningdan ne foyda, Devoringga tirgak bo'lmasa. Er yigitdan ne foyda, qo'liga qurol olmasa? Yorini va yaqinlarini dushmandan saqlab qolmasa. Bu dunyo o'tkinchi karvon saroy. Yaxshilik qilmasang ne foyda? Ne foyda? O'zingdan Iz qolmasa. Ne foyda?